Assalamu alaykum dostlar. Yaxshimisizlar? Sizler dinç aman yürüsüler mi? Karantinler bilen. Bugünkü mavzuyumuz, hazır gibi oladigan mavzuyumuz, Namangan'dagi mahluk degen PR doğrusu da boladı. Ahmoqning katta kichigi bo'lmaydi deydi yo. Xuddi shunaqa narsada odamlar qanday o'ylaydi tushunmayman. İki kişi gapirsa lop, üç kişi gapirsa rost degan narsa de. 3-4 ta odam yig'ilib olib, bitta narsani PR qilib, promotor yig'ish uchun qilingan bir uyushtirilgan bir teatrni haqiqatga aylantirishib, mahluk topildi, mahluk u bo'ldi, mahluk bu bo'ldi. Hamma og'zida shu gap, nimaki Namanganda bir acab doğru mahluk çıkanmış. Bu albatta bo'lmagan narsa. Ha hop chiqib degan deylik. Nima qilasan? Yugurib, hamma orqasidan yugurib, u nima? Quvlar buni. Xuddiki u bir tillaki yoki bir boylik, uni orqasidan quvlaysan. Hoji boy aytgandek, ha u senga nima qilyapti? U quyonmidi quvlaysan deydi-yu. Xuddi shunaqa gapdi. Endi bu Nasim Xolov o'zi bir yaxshi aka, yaxshi videolar chiqaradi, unga nima jin urdi, bunaqa narsalar chiqarishni boshladi, tushunmayman. U aslida yo'q narsa. Bittasi hozir mana shu videoda qo'yyapti. Mana shu yozgan hozir kommentariyasiga yozaman. Shuni qo'yyapti. Bu bor narsa, sir fosh bo'ldi. Maqsad promotor yig'ish. Chunki odamlar ham jinni yo ahmoq bo'lmasa kerak, ahmoqgarchilikka ishonib ketadigan. Nimaga deganda bekor o'tirgan odam haki ko'rib qo'yaychi shu narsani. Nima endi bu? Yoki masalan bir kulish uchun, kayfiyatni ko'tarish uchun ko'rishi mumkin. Hazrat uni YouTube promotor qiladi, buni orqasidan pul ishlashadi. Bundan jiddi oldin Shuhrat Musayev bir do'stlari bilan dachada bir PR qilishgan edi. Nimaki sharpa yuribdi. Bu dachada unaqa bo'lyapti, unaqa bo'lyapti. Uxlamayapti, soat mo bo'ldi, u bo'ldi. U har bir ijtimoiy tarmoqda bo'ladigan narsa. Ya'ni promotor qilish uchun, masalan, sizni hech kim ko'rmay qo'ydimi? Nimadir qilib siz yana qaytib olishingiz kerak, trendga qaytib olishingiz kerak. Shu PR-da endi. Shu ham bir men mayli ular PR qilsin, xohlaganini qilmaydimi? Prosta Namangandagi ko'chaga yig'ilib olgan insonlarga hayron qolyapman. Shuncha odam ahmoq bo'lib bitta narsani orqasidan yugurib yurishibdi. 700 ta, 600 ta odam. Ha 10 kishi shunaqa narsa ekan, mahluq ekan desa, qolganlar nima ekan deb yuguraveradi ular orqasidan. Faqat o'z aqlini ishlatishmaydi. Karantinda endi balki zerikishganmi, nimadir bo'lgan yugurib yurishibdi. Shunchaki shunga sal jahlim chiqdi. Odamlar shu darajada ahmoq bo'lib ketdimi degan ma'noda. Nima keragi bor bunaqa narsani yugur. To'g'risi ahmoqgarchilikda. Ancha yil oldin ham bitta xotin nima qilgan edi, pekarnida ishlab uzugim buxankani ichiga tushib ketdi, erim meni uryapti topasan deb bir PR ishlangan edi. Bu ham bitta buxanka ishlab chiqaradigan zavodni bitta PR edi, chunki odamlar ashindan keyin ancha ko'p buxanka olib ishlar yurishib ketgan, ya'ni foyda kattaroq bo'lgan. Shunga qarab turib shu narsalardan ham bir aqlli hali nima deydi o'rnak olmaydi. Ha bu bo'lmagan narsa, o'zingni ishing bilan mashg'ul bo'lib yuraver, nima qilasan bunaqa narsalar chiqarib, bir foydali video chiqarsang hech kim ko'rmayotgan bo'lsa. Endi bilmayman, yosh bolani ishida bu. Xullas shunaqa gaplar. O'ylaymanki to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Ha, bu birortani qarshiligan emas yo boshqa emas, shunchaki o'zimni fikrim.
ular nima qiladi, u menga qizig'i yo'q. Faqat insonlarni buna qilib aldashni foydasi keragi ham yo'q. Undan ko'ra bir foydali video chiqarishsin, nima qiladi? Bunaqa bema'ni bemazi narsa chiqarib. Keyingi dasturlarda yoki keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.